Allohning bayti Ka'batullohga har tong bir farishta 120 ta rahmatini nozil qiladi. Sittina lit-toifin 60 tasi tavof qiluvchilarga. Rasul akram alayhissalom aytganlar. Arba'ina lil-musallin 40 tasi namoz o'quvchilarga. Azizlar, Ka'batullohda eng ulug' amal bu tavof. Hoji yoki umrachi ehromda bo'lsa ham, ehromdan chiqqan bo'lsa ham, Ka'baga borganda qiladigan eng ulug' amali bu tavof. Tavofdan charchasa namoz o'qiydi. Vaholanki Ka'batullohda o'qilgan namoz boshqa yoqda o'qilgan namozga nisbatan 100 ming barobar ajr ko'p. Qarangki, shu namozdan ham tavofga ajr ko'p. 40 tasi namoz o'quvchilarga, 20 lin-nozirin 20 tasi qarab o'tirib nazar solib turganlarga. Ka'batullohga borib o'tiribdi. Hech bir amal qilgani yo'q. Faqat Ka'batullohga qarab o'tiribdi. Ka'batullohga qarab o'tirgan ham quruq qolmaydi. 120 ta rahmatning 20 tasi Ka'batullohga qarab turganlarga. Allohning hadisi qudsiyda va'dasi bor. Baytimga nazari tushgan bandamning nazari do'zaxning otashiga tushmaydi. Inshaalloh biz shundan umidvormiz. Muhtaram azizlar, Allohning baytiga qadami yetgan, huzuri dargohiga borib Ka'batullohni o'z ko'zi bilan ko'rishga Alloh nasibasini qo'shgan azizlar. Bu bir katta bir bashorat. Sarvari koinot demak hadisi qudsiyda marhamat qilib Allohning va'dasini aytayaptilarki, baytimga nazari tushgan bandamning nazari do'zaxning otashiga tushmaydi. Inshaalloh biz shundan umidvormiz. Ka'batullohni tavof qilmoq, Ka'batullohda kuchimiz yetganicha namoz o'qimoq, Allohning baytiga qadamlarimiz yetmoqligini o'zi nasib aylasin. Azizlar, Ka'bai muazzama Allohning baytiga har bir banda talpinadi. Lekin qiyomatning shu bir alomatlari borki, qiyomatga yaqin Ka'batulloh buzilib ketadi. Sarvari koinot bir kuni oyog'i ingichka qora bir habash Ka'ba devorlarini, g'ishtlarini bittalab buzayotganligini ko'rayotgandekman dedilar. Ya'ni musulmon kamayib Makkada musulmon qolmaydi. Ilon iniga kirgani kabi iymon ham Madinada so'nadi deganlar. Oxirgi musulmon Madinada vafot topadi. Ka'batulloh buzilib ketadi. Lekin hozirgi jarayon azizlar, dunyoning musulmonlashishiga qarab ketyapti. Boshqa din vakillari ham islomni ixtiyor qilishiga qarab ketyapti. Bugungi kun, bugungi jarayon musulmonlarning ko'payishiga qarab ketmoqda. Lekin dunyoning yakunida Ka'batulloh hattoki buziladi. Sarvari koinot oyog'i ingichka bir qora habash Ka'ba devorlarini bittalab g'ishtlarini buzayotganligini ko'rayotgandekman deb bashorat aylagan. Endi Allohning baytiga mana shu umra uchun, haj uchun mana yurtdoshlarimiz borishyapti. Sarvari koinot umrlarida bir marta haj qildilar, 4 marta umra qildilar. Demak azizlar, Allohning baytiga hajga bir marta umrimizda borishligimiz bu farz, umrimizda bir marta ilk bor borishligimiz bu sunnat. Alloh taolo barchalarimizga ana o'sha manzillarda tavof aylamoq, 100 ming barobar ajr ila namoz o'qimoq, charchaganimizda Ka'batullohga termilmoq ila beriladigan ajrlarning barchasini qo'lga kiritib, hojilik va umra qilgan maqomi martabani Alloh taolo barchalarimizga nasib aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.